To'rt kishidan hech qachon arazlamang: otadan, onadan, aka-ukadan, opa-singildan. To'rt narsadan Alloh taoloning panohini tilang: g'amdan, mahzunlikdan, ojizlikdan, baxillikdan. To'rt kishiga bag'ritoshlik qilmang: yetimga, miskinga, faqirga, bemorga. To'rt narsani taqinchoq kabi taqib oling: sabrni, halimlikni, ilmni va saxiylikni. To'rt kishiga yaqin yuring: muxlisga, vafodorga, ochiq ko'ngilga hamda sodiqqa. To'rt kishidan uzoq yuring: oilangizga ko'z olaytiradigan fosiqdan, millat xoinidan, musulmonlarning xatosini izlab sharmanda qilish uchun urinadigan quloqdan, dushmanga xizmat qiladigan pastkash do'stdan. To'rt kishiga ishonmang: kazzobga, o'g'riga, hasadgo'yga va manmanga. To'rt kishidan mehringizni darig' tutmang: juftlaringizdan, farzandlaringizdan, oilangizdan, sodiq do'stlaringizdan. To'rt narsani kamaytiring: yeyishni, uxlashni, dangasalikni, kalomni. To'rt narsadan hech qachon aloqangizni uzmang: namozdan, Qur'ondan, zikrdan va qarindoshlik aloqasidan. Ushbu ko'rsatmalarni albatta o'z yaqinlaringizga ham ulashishni.